Barchaga, assalomu alaykum aziz muxlis. Siz YouTube'dagi O'zbekcha YouTube kanalini ko'ryapsiz. Kanalimizga birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosing. Bugungi mavzuyimiz dunyodagi eng qisqa 27 ta maslahat bo'ladi. Qonunda biz boshladik. Baxtli hayot uchun oddiy qo'llanmalar. Yengil-yelpi narsalar uchun pul yig'ma. Yoqadimi? Ayt. Bugun yasha. Chunki kecha endi yo'q. Ertagi yoki bo'ladi yoki yo'q. Tushunarsizmi? So'rab bil. Uchrashishni istaysanmi? Taklif qil. Nimadir xohlaysanmi? So'ra. Tortishmaslikka harakat qil. Tushunarli bo'lishni istaysanmi? Tushuntir. Aybdormisan? Darrov bu haqda ayt va o'zingni oqlama. Doim yodda tut. Hammaning o'z haqiqati bor va ular seniki bilan to'g'ri kelmasligi mumkin. Ahmoqlarga tushuntirishdan qoch. Hayotda eng muhimi bu sevgi, qolgan barchasi shuhratparastlik. Insonning muammosi faqatgina uning boshida bo'ladi. Atrofingni o'rab turgan olam yaxshi ham emas, yomon ham, unga baribir. Har bir hodisadan zavq olishga harakat qil. Doim yodda tut. Bu dunyoda sening ikkinchi hayoting bo'lmaydi. Zerikarli bo'lma. Televizor tomosha qilma, ahmoq bo'lib qolasan. Shuni bilki, sen hech kimdan qarzdor emassan. Yana bilki, hech kim sendan ham qarzdor emas. Siyosat bilan shug'ullanma, xotirjam uxlaysan. Bu hayotda doim o'zingni borligingni anglab yasha. Va'dalarga emas, his qilayotgan tuyg'ularingga ishon. Ayollar bilan xuddi bolalarga kabi sabrli va muloyim bo'l. Ayollar tez xafa bo'lishadi. Ular nazarida yashash qiyin. Kayfiyating tushib ketsa, qachondir vafot etishingni o'ylaysan. U birdan yaxshilanadi. Bilki, bugungi kun hayotingdagi eng yaxshi kundir. Shu bilan bugungi roligimiz tugadi, keyingi roliklarda ko'rishguncha, xayr aziz do'stlar.